Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bugun yana mana musiqa darsi ko'rsatuv efirda. Sizlar bilan ko'rishib turgandan bag'oyatda xursandman. Hurmatli teletomoshabinlar va yosh o'quvchilar, doira shinavandalar. Bugun sizlar bilan bizning xalqimizning eng mashhur kuylaridan bu Anjon polkasi asari bo'ladi. Ko'pchilik eshitgan Anjon polkasi. Demak, Anjon polkamizni bugun sizlar bilan doira cholg'usida o'rganishga harakat qilamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, Anjon polkasiga bir tarixiga nazar soladigan bo'lsak, 1920-1930 yillarda xalq orasida Orif Garmon nomi bilan mashhur ustozlarimizdan Orif Toshmatov bo'ladilar. Ushbu kuyni bastalaganlar, keyinchalik ushbu kuyga doiraga xos bo'lgan usullar yaratilgan. Aynan To'ychi Inog'omov, ustozimiz To'ychi Inog'omov tomonlaridan doira cholg'usiga ushbu kuyga mos tarzda usullar yaratilar va nota qo'llanma beriladi. Ushbu bugungi ijro qiladigan Anjon polka asarimizni To'ychi Inog'omov asarlaridan ijro qilamiz. Marhamat, birinchi notalarimiz boshlaymiz. Anjon polkasi to'ri-to'r usulda ketadi. Hurmatli teletomoshabinlar, to'ri-to'r usulda bu yerda Anjon polkamizni aslida allegretto, ya'ni shoshmasdan mana tezroq chalamiz, lekin birinchi navbatda o'rganamiz. Bilasiz, Anjon polkamiz har bir bizning o'zbek xonadonimizda ko'pincha to'y, tantanalarda, ya'ni mana har kuni, deyarli har kuni eshitamiz bu ushbu asarni, ushbu kuyni. Bu hozirgi paytda o'zbek musiqasining durdonalaridan hisoblanadi. Ko'p joylarda quloqingizga chalingan bo'lishi mumkin Anjon polkasi. Demak, ushbu Anjon polkamizni boshlab olishimizdan oldin uni demak sanog'iga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Birinchi to'ri-to'r o'lchovda ketadi. Keyinchalik o'lchovlar o'zgarish holatlari uchraydi albatta. Demak, birinchi taktimizda 8 talik notalar bilan ijro qilamiz. Demak, Anjon polkasini ijro qilishimizdan oldin uni sanoqlarga e'tibor berib va sekin ijro qilishimiz kerak bo'ladi. Aniq zarblar ustida ham albatta buni to'g'ri shakllantirishimiz kerak bo'ladi. Marhamat, birinchi taktimiz 8 talik notalarda. Demak, 6 ta 8 talik va 1 ta chorak talik nota. Bu yerda bag, bum aralashib kelmoqda. Ushbu darsimizdan oldin ko'pgina mashqlarni ijro qildik. Demak, biz notalar o'qish qobiliyatimiz ancha rivojlandi. Notamizni o'qib ketaveramiz va ijro qilamiz. Sizda ekranda ko'rsatilgan notalar albatta sizga ko'rsatildi. Mana notalarni uyingizda o'zingiz sanab ijro qilsangiz bo'ladi. Demak, birinchi notamiz aytganimizdek 8 talik chorak taliklar uchradi. Forte, ya'ni dinamik belgilarni ham eslab olamiz. Dinamik forte bu nima edi? Albatta, forte bu baland ovozda ijro qilish. Baland tovushda. Marhamat, sanab ijro qilamiz 8 talik nota. 1 2 3 4. Mana to'ri-to'r bo'lganligi uchun men sekin ijro qildim. Endi buni sal tezroq ijro qilamiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1. Ushbu 4 ta taktimiz bir-biriga o'xshash. Buni sanog'ini ko'rib oldinglar, endi yana yaxshilab ijro qilamiz. Marhamat. Sal tezlashtirib, mana 4 ta takt bir xil bo'lgani uchun bu Anjon polkamiz ko'p eshitganimizdan ko'p bizga yod bo'lib ketgan, usullari ham bizga notanish emas. Shu sababli buni birmuncha tez o'rganishimiz ham mumkin bo'ladi. Marhamat. 1 2 3 4 1 2 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi notalarimiz bu chorak talik notalar. Chorak talik, ya'ni 4 ta bag, keyingi taktimizda chorak talik notalar 4 ta bum notalar. Ijro qilib olamiz. Aniq zarblarda bu yerda baklarga aynan urg'u berilgan notamizda. Demak, shoshmasdan ijro qilamiz. 1 2 2 3 4 1 2 3 4 Mana ushbu notamizni yana ijro qilib olamiz. Yaxshilab eshitib turing. 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi yana xuddi 8 talik notalar keldi. Faqat bak notalarida barchasi o'ng qo'lda ham chap qo'lda ham bu yerda ham balansimiz, ya'ni ijro holatimizdagi aynan zarblarni tovush balandligini o'ng qo'lda ham chap qo'lda ham bir xil yuklamalarda ijro qilamiz. 1 2 3 4
Keyingi notalarimiz 8 talikda 8 ta bum keldi. Keyingi taktimiz. 1 2 3 4 1 2 3 4. Mana keyingi taktimga o'tib ketdim. Sababi bu yerda chorak talik va 8 talik, 16 talik va 8 talik notalar qaytib keldi. Buni ushbu notamizni yana forte da ijro qilamiz. Forte'ni yana ushbu joyda eslatib qo'yish yapti, ya'ni baland ijro qiling degan maqsadda. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4
icra qilinadi. Shu sababli 6 takni ham icra qildim san'at. Siz ham hozir meni orqamdan yana san'at icra qilasiz. Marhamat, sekin tarzda. 1 2 2 3 İcra qıldıq. Keyingi taktimizda çorakdagi notalar. Demek çorakdagi notalarda 4 ta çorakdagi katta bim, 4 ta çorakdagi katta bim 10 qoldi. İcra qilamiz. Boyaga nota bo'lganligi uchun to'xtamasdan icra qilib o'tib ketaman. 1 2 2 3 4 1 2 2 3 4 Shu joyda e'tiborli bo'ling. Aynan boya aytganimdek notalarga aniq belgi qo'yilgan urg'u berish. Belgilar haqida o'tgan dars mashg'ulotlarimizda gaplashganmiz, ya'ni zarblarga urg'u berish. Ya'ni aynan bitta zarbga urg'u berish nima? Aynan bitta zarbga urg'u berib chalish kerak bo'ladi, ijro qilish kerak bo'ladi. Masalan, qaysi takta qaysi zarbda tagiga albatta urg'u belgisi qo'yilgan bo'lsa, ya'ni aksent deyiladi. Aksent qo'yilgan bo'lsa, aksentni ijro qilishimiz kerak bo'ladi, baland tovushlar ko'rsatib ijro qilishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana e'tiborli bo'ling. Çorak tane notalarda. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, İcraqı bulduk. Keyingi notalarımız 8 tane notalar. 10 kol çap kolda back notalarda icra kılını yaptı. Keyingi notalarımız boom notaları 8 tane notada icra kılını yaptı. Ve 10 kol notalarda bu. Bundan aldığımız taktığımız çap kol notalarıydı. Ve keyingi çorak tane notalar bilan birinci qandaydir choraktali notalarda taktir yakunlayapmiz. 3-chi taktni. Mana shu qatordagi. Marhamat, e'tiborli bo'lamiz. 1 2 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 iga pauza. Demak, yana ijro qilamiz. Ushbu joyini e'tiborli bo'linglar. 1 2 3 4 Mana Allegro keldi. Allegro biz sizga oldingi o'tgan darslarimizda, dastlabki darslarimizda o'tganmiz. Biz temp va suratlar haqida sizlarga tushuncha berganman. Bu yerda mana Allegro temp keldi. Allegro bu ya'ni tez ijro qilish kerak bo'ladi. Bu yerda sanog'imiz ham o'zgardi. 3-4 Allegro. 3-4 buni ham bir dast avvali biz sekin ijro qilib olamiz. Keyin oxirigacha notalarimiz tahlil qilib bo'lganimizdan keyin albatta boshidan qay holatda ijro qilish kerak bo'lsa, kitobda yozilganidek ijro qilishga harakat qilamiz. Endi Allegro ijro qilamiz. Marhamat. Chorak talikda bum, 8 talikda 2 ta nota back, 10 qo'l chap qo'l va chorak talikda back notasi. Demak, bu yerda 8 ta takt, ya'ni 8 ta takt bir xil kelyapti. 9-chi taktimizda chorak talik back bilan tugadi. O'shaning uchun 8 ta taktni bir xil sanashda ijro qilib beraman. Birinchi bitta takti ijro qilib sizlarga ko'rsataman. Qanaqa ijro qilish kerak? Sekinroq. 1 2 3
Ki mana ko'rdingiz. Endi barcha taklarni ijro qilib, keyingi oxirgi 9-chi taktimizni chorakdalik bak bilan yakunlaymiz. Marhamat. 1 2 3 1 2 3 1 2 2i 3i 8 ta tak bir xil dedik, mana bir xil ijro qildik va 9-chi takda chorak talik nota bilan tugatildi. Keyingi taktimizda esa 2 ta tak birin ketin o'zgarib kelmoqda, ya'ni o'lchovlar. O'lchovlarimiz birinchisi 3u 4, keyingisi esa 4u 4 o'lchovlarda keladi. Bu yerda e'tibor bering, aynan 4u 4da aniq zarblar ko'rsatilish kerak bo'ladi. Demak, 3u 4ni ijro qilamiz. Marhamat. Birinchi choraktalik katta bum 8 talikda katta bak 10 qo'lda katta bak chap qo'lda va katta bum 10 qo'lda tak yakunlandi. 4 to'rga o'tganda 2 ta choraktalik katta bak va 8 talik birinchi ketin 10 qo'l chap qo'lda 8 talik notalar va bitta choraktalik bilan tak yakunlanmoqda 4 to'rda. Ushbu taklarimiz 4 ta aylantib demak o'shanda 8 ta tak bo'ladi. 4 ta undan 4 ta bundan ijro qilishimiz kerak bo'ladi. Marhamat. İcrağını başlayalımız. 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, aynan sana ölçüler birin ketin özgarda kurduyuz. Demek notalarda icra kılıyken payetimiz albatta biz itibarlı buluşumuz gereği buladı ölçü bilgilerge. Biz etudik ölçüler, iki xil ölçülerimiz var ya musikada, esle olaylık. Ya'ni oddiy va murakkab o'lchovlar. Oddiy murakkab, oddiy o'lchovlarni sanab o'tganman. 2 4 3 4 4 4 6 murakkablari 6 8 va hokazo ketaveradi. Demak, mana bu biz oddiy o'lchovda hozir ijro qilyapmiz. Demak, 3 4 4 4 o'lchovlarni birinchi biz sanoqlarni ajratib oldik va keyin ijroga yo'naltirdik, to'g'rimi? Endi ushbu etyudlarimizda, oldingi etyudlarimizda ko'p biz sanoqlar ustida ishlaganmiz. Eslagan bo'lsanglar, aynan etyudlarimizni o'shaning uchun chalding, ya'ni mashqlarimiz bordi-yu, 1-dan 10-chi mashqgacha. U yerda o'lchovlar bilan sana biz ijro qildik. Demak, sizda u ko'nikmalar mavjud. Siz albatta buni ijro qila olasiz. Demak, men bilan birga qo'shilib, hozir ijroga qaratamiz. Marhamat. Demak, keyingi taktimiz. Ushbu takt bir xil bo'lgani uchun ham barchasini ijro qilib olamiz. 3 qilib bo'ldik. Demak, ushbu taklarimizni ijro qilib bo'ldik. Siz ham orqamdan qaytaring, hozirda o'zida yo'q. Demak, keyingi usulimiz bu 2 4 o'lchovda ketadi. Mana 2 4 o'lchovda biz sizlar bilan nuqtali notalarni o'tmaganmiz, lekin mana hozir nuqtali notalarga tushuncha berib o'tib ketaman. Nuqtali nota nima? Nuqtali nota bu aynan doirada ko'p usullarimiz mavjudda. Mana oddiy usul chalib ko'rsataman. Demak, Farg'ona Toshkent yo'lida sizlarga bir usul ijro qilmoqchiman. Chaldiga. Nima uchun buni albatta ijro qilyapman? Anjon poligiga borligi uchun aynan bu ushbu usullar. Lekin bu yerda nuqtali notalar bilan tashrif buyurdi. O'shaning uchun sizlarga hozir tushuntirib o'tish uchun oddiy qilib tushuntirmoqchiman mana. Bu ushbu ritmni ko'p eshitganmiz, masalan. Demak, buni endi nuqtali notada. Nuqtali nota o'zi nimaligini birinchi tushuntirib beray. Nuqtali nota har bir qaysi nota bo'lishidan qat'i nazar. U choraktalik, 8 talik, 16 talik, butun farqi yo'q. Har qanday notani yarim barobar o'ziga nisbatan orttiradi, ya'ni sanoq birligini. Aynan notani sanayotganimizda, masalan, choraktalik nota bo'lsa, bir choraktalik notamiz 1 i ga sanalsa, chorakda keyin agar unga nuqta qo'yilsa, 1 i 2 deb sanaladi. 1 i 2, ya'ni yarim barobar ortdi nota. Ushbu joyda ham marhamat e'tiborli bo'lamiz. Demak, ushbu shunaqa notamiz tashrif buyurdi.
Oddiy sizlarga bu yoqda chiziq-chiziq tushuntirmadim, shunaqa tushuntirish holatiga o'tdim. Mana. Oddiy qilib, sodda qilib tushuntirdim. Hozirgi ritmni eshitdingiz, endi buni notada eshitamiz. Notada bu boshqacharoq holatda keldi. Boyagi ritmni eshitib oldingiz-a? Ana endi bu yerda. Mana shu yerda mana 2 4 1 i 2 deb sanalardi, eslaymiz. 1 2 1 2 2 1 2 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 Keyingisimiz 8 tali notalarda katta bum va kichkina bag notalar. E'tiborli bo'lamiz. 2 4 1 2 2 1 2 1 2 1 2 2 Aynan 4 ta taktimiz bir xil bo'lgani uchun 4 ta takti bir xil qilib ijro qilib berishga harakat qildim. Siz ham orqamdan qaytaring. Keyingi notalarimiz bu yerda triollar kelyapti. Endi triol ya'ni 8 tali notalarda sanab chalamiz. 1 2 3 1 2 3 1 2 triol mana shunday holatda sanaladi. Zarblarda ijro qilayotgan paytimiz. Ya'ni mana bu yerda 2 ta katta bag o'ng qo'lda va 1 ta katta bag chap qo'lda kelganligi uchun keyingisi katta bum va 2 ta katta bag o'ng qo'l chap qo'lda keldi. To'ri to'rda triollar bilan ketmoqda mana. Keyin oxirgi taktimiz to'ri to'ri bilan yakunlanmoqda. E'tiborli bo'ling, bu yerda notalarda kesimida o'ng qo'l zarblarga e'tibor beramiz marhamat. Yaxshilab e'tibor bering, yana bir marta bu yerda o'ng qo'lda ikkinchi notamiz orada ko'rinib turishi kerak, ya'ni zarb chiroyli chiqish uchun. Shu holatda choraklarning notalarini yakunlaymiz. Endi ushbu kuyimizni boshdan ijro qilamiz. Anjon pulka sal tezlashtirib harakat qilamiz. Siz endi buni uyda o'zingiz bajarasiz va keyingi dars mashg'ulotlarimizda buni albatta tezroq chalishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Anjon pulkasini eshitgansiz, albatta tez, ya'ni o'yinqaroq, o'ynoqi kuy bo'lganligi uchun ushbu asarimiz albatta tezroq chalinish kerak bo'ladi. Marhamat, endi juda ham sizlarga tushunarsiz bo'lmasligi uchun juda tempida chalmayman va sekin o'rtacha tezlikda chalib beraman. Marhamat. Eshitamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, mana biz anjon polkasini bugun sizlar bilan o'rgandik. Anjon polkasini bilmagan insonlar yo'q. Bu asar juda mashhur asarlardan biri hisoblanadi, bilamiz. Demak, ushbu asarni albatta siz o'rganing va ijro qiling. Ushbu asarni men
Aynen ustozimiz, hozirgi ustozimiz Dilmurod Islomov kitoblaridan sizlarga taqdim qildim. Ushbu kitobda siz topsangiz bo'ladi ushbu kitobni. Ham barcha ta'lim muassasalarida bor, hozirgi paytlarda ustozimizni kitoblarida tushunarli va aniq qilib yozganlar. Hurmatli teletomoshabinlar, keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.